Bular nevaralarmi, бабуля? Yo'q, они такие же студенты, как и вы. Ha, kvartirant ekan. У меня есть к вам предложение. Qanaqa предложение? Я одна. У меня никого нет. Сын есть, он в Москве. Присылает только деньги. Если вы за мной хорошо будете следить, то этот дом и эти деньги будут вашими. Yoshingiz nechida? 82. Onajonim. Mehribonim. Bo'pti, дом sanga qolsin-de. Milliy Paydagi pul maniki bo'ladi. Kelishdik. Lekin menga qara, anu Milliy Pay deyotganing мухлёвка emasmi? Jinnimisan, ha? Millionga yaqin foydalanuvchisi bor programma u. Hozir Rossiyadan bor-u. Hamma ishonchli deb shundan pul o'tkazyapti O'zbekistonga. Ha, чётки bo'lmasa. Menga qara, tasha buni, tasha. Yur, ketdik. Бабуля ni ko'nglini olamiz. Ha, yur, yur, Ketdik, yur. ketdik. Как люблю твой голос нежный, мама. Бог храни тебя. Kampir yili qarg'ami deyman. Kelganimizda birinchi kurs edik. Hozir уже kollejda dars beryapman. E, bo'ldi qilay. Hozir kiraman deb бабуля ga, пока deyman deb ketaman. Uyi ham kerak emas. Milliy Paydagi puli ham kerak emas. Ey, jinnimisan u? Men shuncha pulni nima qilaman? Voy, voy, voy. Ha? Kampir qimirlamayapti. Ha, xursand qilma odamni. Tur, tur. Va nihoyat tekshiraylikchi. Скорую позовите. Щас, щас bu deydi, щас. Nima deyapti? Doktor deyapti. E, doktor chaqiramiz hozir. Doktor deyapti. Щас bu deydi. Xavotir olmanglar. Bu uylarning ahvoli ancha yaxshi. Yaxshi. Yo'q, e. Lekin hozircha hayajonlanish, shirinlik yeyish, gazli umuman mumkin emas. Shirinlik bilan gazli. Bo'ldi. Nima qilyapsan? Ha, kampirga kofe tayinlayapman. Ha? Nechta qand solding? 15 ta. Doktor mumkin emas dedi-yu. Obor. Ahvollari zo'r. Ozgina сахар lari oshdi. Ой, Что случилось? Бабуля, что случилось? Ozgina давления lari oshib ketdi. Men sizlarni tushundim. Lekin ahvollari yaxshi. Если ты будешь за мной хорошо смотреть, то этот дом и эти деньги тебе останутся.